Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Qabr suvash kerak edi. Qabrmi? Bolalar hozir mayli, aytavering, qaysi qabr suvash kerak? Anu Ko'rkamobod qilxonasi bor-ku. Ha, qabristonni u tomonidanmi? Ha, Bo'ldi. Menga joyini ko'rsatib yuborasiz. Ertaga suvab qo'yamiz faqat, bo'ladimi? bo'ladi. Xo'p. Qani, ketdik, hayding. Ey, Labi, nima qos? qabr ko'rsataman dedingiz-ku, ko'rsatsangiz men yozib olardim. Bu ahvolingizda mashinani dabdala qilasiz-ku. Ustingizni qarang, loyib yotibdi. Siz bundoq o'tiring, men o'zim boraman mashinada. Uzr, mayli, xo'p. Keyin menmi mashina kimdan ekan? Malibumi? Ha, o'tib keting. Mashina mendan edi. Siznikimi mashina? Xohlasangiz yuring. O'zim olib borib kelib qo'yaman. Bir chekkaga qo'yib qo'ysangiz mashinangizni. Yo'q, siz o'tiring, men orqangizdan boraman. Xo'sh, qaysi qabr suviymiz? Bitta savolim bor. Mayli. O'zi siz kimsiz? Go'rkovmi? Bugun Go'rkov, ertaga rahbar. Indinga balkim mayit. To'g'ri, asl kasbim boshqa, tadbirkorman. Oyda bir marta xolis niyat qilib Go'rkovlarga yordam berib turaman. Bu yoqqa kibrni sindirish uchun kelaman. Bu mol dunyo, mashina, mansab, hammasi o'tkinchi. Bir kunmas bir kun hammamiz bitta markadagi mashinada kelamiz. Nimamizga kerilamiz? To'g'rimi? To'g'ri. Xohlasangiz qarashing. Eski kiyim bor. Birgalashib kibrni sindiramiz.